bu videoni uchtepa tumani o'rizor mahalladan uy qidirayotganlarga yuborib qo'yasizlar orqamizdagi uy olti sotuvli yer maydoniga ega fasadimiz o'n to'qqiz metr uzunligi o'ttiz ikki metr hozir ichkariga kiramiz yer maydonini uy sharoitlarini hammasini ko'ramiz video davomida albatta narxini ham aytamiz ketdik uyga kirishdan oldin mahallani bitta ko'rsatib o'tamiz yon atrofdagi qo'shnilarni asfalt qilingan suv svet gaz kanalizatsiya bu joyda hamma sharoitlar zo'r ketdik endi kiramiz qadrdonlar binoni ko'rdinglar tegi yaxlit yer to'la qilingan ekan hozirgi paytda bu sex qilib foydalanilayotgan ekan endi marhamat hovliga kiramiz yer maydonimiz to'r burchi, hech qanaqa kirgan chiqqan joyi yo'q bemalol ikkiga bo'lib ikkita uy qursa ham bo'ladi xohlasanglar mana mana shu qurilgan uyni bitirib yashasanglar ham bo'ladi mana mana shunaqa ko'rinishda paltara qilib qurilgan uyimiz bir yuz dollar so'rashyapti kelishiladigan joylari bo'ladi bilasizlar o'rtada maklerlar bo'lmaydi pastda qoldirilgan raqamlarga ge, aloqaga chiqaverasizlar bu o'rizor mahallada o'z 1 sotix yer narxi o'rtoqlar o'ttiz ming dollar atrofida sotilayotgan ekan joyiga qarab bu uy egalari mana shu binolarni qo'shib yer hisobida shu срочный bo'lgani uchun yigirma besh yigirma oltidan so'rashyapti nima deysizlar arziydimi puliga bir yuz ellik besh ming so'rashyapti tepasida kelib baraka qilgan odamga yana kelishtirib beramiz deyishyapti albatta o'z fikringlarni izohlarda yozib qoldiringlar